Otam vafot qilguncha man doim o'zim ijod qilib, o'zim ashulamni aytib kelganman, misol uchun. Lekin man boshqalarga o'xshab yolg'on gapirmayman. Hozir sizga men o'zimni qo'shig'im uchun chaqirishadi deb yolg'on gapirmayman, unaqa emas. O'zi suyangan, o'zini ijodiy qo'shig'ini eshitsa bo'ladimi, ayta olasizmi? Man shu kungacha o'zimni ashulam bilan borib xizmat qilib yurganman, hozir ham shunaqa u. Hozir ham shunaqa bo'ladi. Ko'zlaring domiga ilindim, zebo. O naqadar teran, naqadar ma'no. Dildorlar dilim poralar, ishq dardiga bormi choralar? Bevafo yuzi qoralar, jayra ko'ksimda yayra.